Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Biz navbatdagi ko'mir otoplenye ishimizni bitirib yakunladik, xudo xohlasa. Biza Qoraqalpog'iston Respublikasida Ellikqal'a tumani Do'stlik mahallasida Rajabboy og'ani uyindamiz, do'stlar. Bu yerni tushuntiradigan bo'lsak, o'zi To'rtko'l bilan Ellikqal'a chegara yerdamiz, do'stlar. Toshkent yo'ldan o'ng aylanib kelaversangizlar, Do'stlik mahallasına kelasizlar. Tanımaganlar uchun mabodo shu elatdagi Rajabboy qaysi Rajabboy deganlar uchun yana mashinadan tushirib o'tib ketamiz, do'stlar. Katyonimiz şöyle qo'yildi. Buni oxirida obzor etib o'tamiz. Bu uyimiz ham hamma narsani o'zlarimiz bilan keldik. Uyni boshlaganimizda 4, bugun 4-kuni, 4 kunda bitirib topshirdik. Uyimiz общий 8 yere batareya qo'yildi, 10 tochka bo'ldi, do'stlar. Shuningdek, dur alyumin batareyalarimiz qo'yildi. Bu uyimizga общий batareyalardan 144 штук ketdi. 32lik turba 33 metr, 25lik turba 48 metr, 20lik turba 25 metr. Mori 114lik turbamiz 5 metr ketdi. 4 kitobli katyonimiz qo'yildi, do'stlar, talablarga binoan. Xudo xohlasa bitirib, yoqib, qizdirib, tekshirib topshirdik, do'stlar. Bu yana birinchi batareyamiz. Bu yerga 20 штук qo'yildi. Bu yoq bog' yonidan giraverish 6ga 4 metr yer. Bu yerimizga 20 штук qo'yib berdik. Podachilari bu yer ham 32lik bo'ldi. Döşəkdən ham iloji boricha akkuratni etib döşüşə harakat etdik, do'stlar. Bellarimizni oyoqda yana xalaqit bermaydi etib, kompensator etib tushirib chiqarib yubordik. Agar shu yerda eshikni zazori bo'lganda polni ustuna tashlab qo'ysa ham bo'lar edi, do'stlar. Turbalarimiz bir tekis 4 santimetr ochildi. Bu yana birinchi batareyamiz. Yanımızda spandisi, bu yer ham 6ga 4. Katyonimiz shu devorning orqasida turibdi. Döşüklerin döşülüşü. Bu yerimize 17 qo'yacaq edik, uyning egasi 15 ham bo'ladi dedi. Birinchi tochka o'zi bir issi bo'ladi. Bu yoqimizda quru inshoot devori ochiq, do'stlar. Bu yoqimiz ham qo'ng'ishilarning uyi deyib yopishib solingan. Уже pastdan hisoblasak 1 metr. Shuning uchun 15 штук qo'yib qo'yardik, do'stlar. Yirik planda ko'rinishi. Obratkasini bu yandan ayvondan chiqarib yubordik. Bu ikkinchi batareyamiz, do'stlar. Bu yanda yana bir spandisi bor. Bu yanımız ham 6ga 4, do'stlar. Bu yoq уже katyoldan uzoqlashganligimiz sababli hozir shu batareyamiz 12-13 metr uzoqlikda. Shuning uchun bu yerga 20 штук qo'yib berdik. Obratkasini ham bu yanimizda aylanib kuxni panellarına chiqib ketdi, do'stlar. Bu yerimizga 20 штук qo'yildi. Tepalari 25lik, pastlari 32lik bo'lib ketdi. 90 gradus büküb rezvalarni yonib, rossiyskiy latun kraniklaridan qo'yib taxlab berdik, do'stlar. Batareyalarimiz har doimgidek dur alyumin 580 degan batareya, alyumin batareyalarimiz. Nechun faqat alyumin qo'yaverasizlar, choyna emas, panelni emas yoki biometal emas, registr emas deganlar uchun qisqacha tushuntirib o'taman, do'stlar. Dur alyumin batareyalarning o'zi ichini do'shki ulli bo'ladi, samotyok sistemaga moslashgan bo'ladi, do'stlar. Issiq tarqatgandan shunday qo'rg'ali batareyalar ichida eng yaxshi issiqlik tarqatish xususiyatiga ega. O'zi bu batareyalar ham o'tiradigan sistemamizga qarab qo'yiladi. Masalan, samotyok sistemaga endi bizani ozmi ko'pmi 15 yildan beri ishlayapmiz. Shu 15 yillik tajribamiz asosida alyumin batareyalar samotyok sistemada yaxshi ishlaydi. Sabab ichini do'shki ulli bo'lganligi uchun. Biometal qo'ysa ham bo'ladi, lekin do'shiklari sal kichkina bo'lgani ko'pincha alyumin batareya qo'yamiz. Keyin panelli batareyaga ham zo'r qizdiradi. U asosan nasos sistema uchun chiqqan. Nasos sistemada zo'r qizdiradi, zo'r ishlaydi. Bunga kechak batareya yo'q. Lekin Самотек sistemaga ulanganda, do'stlar, uni rezvalari 15lik bo'ladi ham ichini do'shiklari trubkadan bo'ladi, do'stlar. Shuning uchun самотек sistemaga ulangan vaqtda batareyani yarmi qizib, yarmi qizmaydi. Sabab bu 15lik rezvadan, keyin trubkadan, do'shiklardan suv inshootdan tushib, bu yoqdan chiqib ketincha suv sovib qoladi. Shuning uchun iloji boricha ko'proq alyumin batareya qo'yiladi. Alyumin batareyalarni 10 shtuki 3 litr suv oladi. Biometal batareyani 10 shtuki 1800, 1900 litr suv oladi. Panelli batareyalar endi razmerine qarab oladi. Ular ham 1 metrligi 3,5, 3700 litr suv oladi, xudo xohlasa. Cho'yin batareyalarni nozik 8 santlik varianti 8 shtuki 13 litr suv oladi, do'stlar. Ko'mir otopleniyada iloji boricha birinchi o'rinda suvni kamaytirish kerak, ikkinchi o'rinda объем ni qisqartirish kerak. Объем degani котёл turgan yerdan oxirgi batareya 18 metr bo'lsa norma. Biza har xil ulab ko'rganmiz. 10, 15, 20, 30 metrgacha ulaganmiz. Lekin qizmaydi emas, qizaveradi, usti qizib, past qizmaydi. Уже suv borib qaytib kelincha обратка dan dim sovuq qoladi. Котёл qachon yaxshi qizdiradi? Shu подача dan ketgan suv batareyaga tushib, обратка dan хотя bir 25 gradus suv qaytib borsa. Agar suv qaytib bormasa, quruq sovuq suv boraversa, котёл quruq sovuq suvni qizdirib yotaveradi. Bu degani gradusingiz ko'tarilmaydi, bir xil ko'mir расход i ko'payadi. Shuning uchun 18, dim bo'lmaganda 20 metr bo'lsa, undan 20 metr подача, 20 metr обратка si. Уже shundan 40 metr yerda batareyaga tushgani bilan 45 metr yerda suv aylanib borgan bo'ladi. Bir yerlarda shunday deb aytamiz, tushuntiramiz, tushungan tushunadi, tushunmasa bas boy bu 3 metr, 5 metr ishlatadi bu deb, masalan, 18 bo'lsa, 20 bo'lsa, güzel yo'q desa 25 уже torttiraveradi. Ertang batareyani usti qizib, past qizmaydi, объем uzoq bo'lib ketadi, suv ko'p bo'lib ketadi. Mabodo batareya qizgan taqdirda ham yetarlicha issiqlik tarqatmaydi. Keyin ana bir xona uningni qizib, bir xona buningni qizib, har xona har xil harorat bo'lib yotadi. Shuning uchun sho'rlarni iloji boricha ustalar, keyin uyni egalari ham ahamiyat berishini so'rab qolamiz, do'stlar. Shuning uchun hammasidanmiz, ayrim ustalar, masalan, o'tirib tashlayverajak bo'lsa ham, yo'q, unday emas, bunday bo'ladi ekan deb aytishlari полный haqqılarınız bor, do'stlar. Zira uy sizlarniki, pul sizlarniki. Bu отопление ga ham kam 25 milliondan 40 milliongacha pul chiqadi. Bu pul ham osonlik bilan topiladigan pul emas. Shuning uchun aytasizlar, tushuntirasizlar, aytmajakmi, ana o'zi biladi yaqinda. Do'stlar, u vaqtlar o'tdi, ey, ustani o'zi biladi, ustani ishini aralashmanglar, usta nasib bo'lmaydi, ustani norozi etsa bo'lmaydi degan gaplar yo'q, do'stlar. Bu yaqinda shu endi man shaxsiy fikrim, endi bu mani shaxsiy fikrim, do'stlar. Bu yaqinda shu ayrim ustalar, hammasidanmiz, vijdonan ishlaydigan ustalar ham bor. Shu agar shu aytganlarimga amal qilsangizlar, shunday metrlarni o'tirmay, уклон lar ham точно berilib aytilsa, biza borib ko'rishimiz ham shart emas. Shu aytgan metrlarimdan o'tmasa, man ko'rmay ham, masofadan turib ham garantiya beramiz, do'stlar. Qizishini ham, qizdirishini ham. Endi ozgina котёл ham bog'liq. Tuchgan котёл ni qo'yavergan bilan отопление chala bo'lsa, foydasi yo'q. Котёл ni agar 50 millionligini olsangizlar ham, sistema chala bo'lsa, уклон lar chala bo'lsa, отопление da havo qaytib ketsa, ana aryoqi muammo yana buzib o'tir, boshidan taxla, уклон larni tuz, do'shiklarni boshidan do'sh tushir yo chiqar, balandroq ko'tar. Shuning uchun qistonmen har sohani o'zini mutaxassislarini buyurganlaringiz ma'qul. Ayniqsa uy ishida, do'stlar. Bu ishlar bugun uzatilib, ertang buzilib, bu yerga yana taxlanadigan ishlar emas. Отопление ishine hamma ish bog'liq. Masalan, uyni harorati deymizmi, remontlaringiz deymizmi, ozmi, ko'pmi, sog'liq. Shuning uchun отопление temasida qistonmen ustani yaxshisini tushib, tanlovda adashmay o'tishlaringizni maslahat beramiz. Bizlar adammiz. Xudoga shukur, bizning ishlarimiz o'zlarimizga yetarli. Kim o'zattirsangizlar ham bizlardan aytmoq, tushuntirmak aroqlarida uysizlarniki, postlarniki o'zlaringiz bilasizlar, do'stlar. Xullas, uch batareyani ko'rsatib o'tdik. Bu yerimiz ayvoni. Ayvon ham 8'e 5 metr yer. Bu yere 17'dan 2 штук qo'yib berajak edik. Keyin uyni egasi aytdi, 20'da 2'ni qo'yib beraver dedi, arayog'ida 6 штук bilan dedi, hech gap bo'lmaydi dedi. Shuning uchun uyni egasi bilan kelishgan holda aytganini aytib 20'dan 2 yere qo'yib berdik, do'stlar. Подача обратка si полный 25'likdan o'tdi. Vaqtimizdan shu yerdan chiqarib yubordik. Bu 4-chi, bu 5-chi batareyamiz edi, do'stlar. Keyin bu yoqimiz kuxnisi. Kuxnisimiz 6'ga 4 bir xona bo'lgan ekan. Bu yerni o'lib borni kuxni aytgan ekanlar. 25'likdan bo'ldi. Подача обратка lari. Bu yerimize 15 штук qo'yib berdik, do'stlar. Unda pechlar ham bor ekan, ham kuxni bo'lganligi uchun. Kuxnida endi yotilmaydi. Kirganda normalniy temperatura bo'lib, odam so'qishmasa bo'ldi. Shularni inobatga olib 15 штук qo'yildi. Agar spalniy bo'ladigan bo'lganda, oxirgi tochka bo'lganligi uchun 20 штук qo'yar edik, do'stlar. Bu 6-chi batareyamiz edi. Rezvolar yo'ndiq deb aytib o'tdik, do'stlar. Bu aytishimizga sabab, agar inshora rezvo yo'nilib, turba gipda bukilmasa, masalan, inshora otot ketar edi. Hozir bu yerimizda 1, 2, 3 otot ketar edi. Va hammasini hisoblasa 25-30 ming so'm pul bo'ladi. Karbid kislorod sim, unga ketjak vaqt, shularni ham inobatga olasizlar. Ay, o'zi 30 ming so'm, 25 ming so'm deyishlaringiz mumkin, lekin 10 batareya qo'yilsa, bu ham 300 ming so'm pul bo'ladi, do'stlar. Bu ham ozmi ko'pmi uyni egasina yordam bo'ladi. Bu yerimiz tamburi desak ham bo'ladi. Bunda deshamdan kiradigan eshigi ve xonasına qo'yib bilmadik. Уже уклон lari to'g'ri kelmaydigan bo'ldi. Уже koteldan uzoqlashib ketadigan bo'ldi, do'stlar. Biz shu bo'lmaydigan ishni bo'lmaydi deb aytamiz, tushuntiramiz. Tushunsa tushundi, bo'lmasa aytganini aytib o'tirib berib ketaveramiz. Lekin bo'lmaydi degan yerimizga batareyani qo'ydirsa, arayog'ida qizishina, qizdirishina biza javob beramiz. Uyni egasi o'zi bo'ynina oladi. Ustamizga aytib tushuntirdik, bo'ldi, bo'lmasa ish yerga qo'yib beraver, lekin kattaroq aytib dedi, чтобы eshikni ochiq qo'ygan taqdirimizda ozgina bo'lsa normalniy temperatura tursin dedi. Shuning uchun 15 штук qo'yib berdik, do'stlar. Bo'lmasa agar kuri bo'lgan yer uchun bo'lsa 10 штук qo'ysa ham bo'lar edi. Nima uchun desa, bu yerda yotilmaydi, kirganda so'qishmasalar bo'ldi. Menimcha 25 bo'ldi, bu yonimizdan kirgizib yubordik. Bu yonimiz oxirgi tochkasi, bu yerimizni hozircha ari beri qo'yadigan yer aytib qo'ydi ekanlar. Bu yerimiz ham mana oynani tagida qo'yish kerak edi. Shu aytganimdin hozir inshunni aytganda подача обратка miz koteldan 20 metr uzoqlikda bo'ldi, do'stlar. Ish batareyani o'zi qo'ymajaq edik. Bu yoqqa qo'ysangiz qo'yib beramiz, qizmaydi, qizdirmaydi, ertang bizara qizmaydi deb gaplab o'tirmaysiz desak, esa bu yoqqa qo'ysak qizamiz dedi. Bu yoqqa qo'ysangiz amalik dedik. Shuning uchun shu yoqqa qo'yib taxlab yubordik. Bu yerga hech hech qo'yilmaydi ekan, hech kimga hech qanday xalaqiti yo'q ekan, do'stlar. Shuning uchun uyni egasina aytdik, tushuntirdik. Xalaqiti yo'q bo'lsa, ish yerga qo'yib beramiz dedik. Biz bu yoqqa qo'yajak edik, 20 bu yoqqa sig'dirolmadik. Уже pechni orqasidan o'tib ketjak bo'ldi. Ertaga ori beri yoyajak bo'lsalar, yoyolmay foydalanolmay turar edilar. Shuning uchun bu yoq davomimizda qo'yib yuboraverdik, do'stlar. Bu yerimizga 20 штук qo'yildi. Yo'lda lipkalar bor ekan, lipkalarni ham oxiratni aytib, qoziqni do'rlarni kesib berdik. Xullas, bu oxirgi 8-batareyamiz, do'stlar. Sizlarga kotellar bilan tanishtirib o'tamiz. Uyimizda общий hammasi kotel, radiator, qo'loqqisi materiallari bilan, do'stlar. 32,5 million so'm pul chiqdi. Bu joyimizni 10 dekabr kuni ko'rib edik. Mana bugun 3:07, xudo xohlasa bitirib berdik, do'stlar. Hammasi, do'stlar, kotel, radiator, qo'loqqi, materiallar polni bittisi. Shularni ahamiyat berasizlar. Endi sizlarni kotellarni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Bu yerimiz ham o'zlari ishlab chiqarib turgan. 4 kitobli kotelimizni qo'yib berdik, do'stlar. Kotelimiz listlari 3,5 listdan tayyorlangan, ventilyator datchiklari bor. Ichida 4 kitobi bor. 14 dona 20lik российский turbasi bor. Jo'q turadi yerda 8 turbasi bor. Qolgan turbalari 6 turbasi tepada, do'stlar. Har doimgidek самотек sistema, xohlasa nasos sistema deb ishlatish uchun krannik nasoslarimizni qo'yib berganmiz. Kranniklarimiz ham ertangi yechib olinadi deb amerikankalar bilan qo'yib berganmiz, do'stlar. Nasoslarni o'zi eldan keyin krannik qo'ymaydi dedik. Uyning egasini talabina binoan shunday qilib qo'yib beravering degani uchun qo'yib berdik, do'stlar. O'zlarimiz qo'ymas edik. Nechun desa, bu kranniklar ham российский bo'lganligi uchun har qaysi 100 ming so'm pul bo'ladi. Talaba binoan qo'yib beraveramiz, qo'yib ber desa. Nasoslarimiz Nero firmasini yaxshi nasoslaridan 25 rezervuar xilisidan qo'yib berdik, do'stlar. Kotelimiz ichine 25-30 kilo ko'mir sig'adi. Sutkasina 30 kilodan 60 kilogacha ko'mir расход etadi, do'stlar. Ko'mirni qarab, pogodaga qarab. Ichine odun teppi ko'mir, briket ko'mir. Xullas, nov yonadigan narsa bo'lsa yoqaverasizlar, lekin ko'mirni untasini yo to'prog'ini o'zi yonmaydi. Uni briket etib qo'yilsa yo teppi bilan aralashtirib qo'yilsa, bu ham yonaveradi, do'stlar. Graduslarimiz 75 gradus ko'rsatib turibdi. Morlarimiz 114lik turbadan 5 metr bo'ldi, do'stlar. Shiferni ustidan 1 metr 40 santimetr chiqib turibdi. Tozalasha polniy o'ng'ayli. Kotellarimiz ham alohida mehrlarni berib, pishirgan yerlarimiz ham kraskalarni urib, taxlab yurarlik, do'stlar. Odatda karaykalar edi. Kimda kim oldingi videolarimizni ko'rgan bo'lsa, bilintirmay o'zi rengini qo'shtirib yubordik. Beri отстойниклaridan pishirib berdik. Ko'pchilik o'tirgan yerlarimizda shunday variant ham aytinglar. Endi tozalashda qiyinchilik bo'lib turg'i yo'q, lekin bu mori испарение bo'lgan vaqtda kotelni ichine tushib turibdi. Shu qopqog'idan suv oqib turibdi degani uchun shu отстойник dan qo'yib berdik. Bundan keyin xudo xohlasa hamma kotellarimizni qo'yamiz. Shunday deb испарение bo'lgan vaqtda pasa oqib turaveradi. Keyin dush qo'yibmiz, do'stlar. Buni ochib, pomni ertang molni tozalagan vaqtdan tozalab tushirib, yo simni tiqib, tozalab yana qistirib qo'yaveradilar, do'stlar. Xullas, iloji boricha испарениеga и tozalashga o'ng'ayli variant etib berdik. Bellarimiz ham o'zini rengini qo'shtirib berdik, do'stlar. Ventilyator datchiklarimizni o'rnatdik. Ventilyatorimiz ham o'rtacha 3 xilisi bo'ladi. Bu o'rtacha kattaroq varianti, do'stlar. Kotelimiz shu yerdan ko'mir solinadi. Pasimizdan kuli olinadi, do'stlar. Bu yerimizdan kotel tiqilgan vaqtda kitoblar tozalanadi, mo'ri tozalanib, shu ichine tushadi. Bu yeridan ochib tozalab qo'yaveradilar, do'stlar. Xullas, tozalashda qiyinchilik, muammo bo'lmaydi agar odamni o'zi erinmasa bo'ldi. Kotelni 10 kundan 12 kundan ko'rib tozalab turish kerak. Endi ochadi, ko'radi. Уже sal ugar yingnaldimi, iloji boricha tozalab tursa, ko'mir расход kamayib, kotelni qizdirish effekti kuchayadi. Masalan, u ko'mir yonib, u 1 santimetr ugardan o'tib, listdan o'tib, suvni qizdirguncha уже ma'lum miqdorda vaqt o'tib ketadi. Shuning uchun sho'rlarni e'tiborli bo'lib ishlatsangizlar, расходlaringiz kamroq bo'ladi. Kotelimiz yonishi xolostoy o'zini bodina yonib turibdi, do'stlar. Keyin o'rtoqlar, ishimizda 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib taxlab beramiz. Bu 1 yil garantiya, do'stlar. Bera kelib kotel diqilsa yo mo'r diqilsa tozalab berish uchun emas, yo bog'da suv yo'qolsa kelib suv solib berib ketish uchun emas. Mabodo uyning ichida bir yerdan suv oqsa, batareya qizmay qolsa, kotel do'shilsa, ichidan suv oqib yotsa, yo bu qatirgan rezervuarlarimizdan suv oqsa, Ana shunga garantiya beramiz. Bugun 5 telefon tutdik, 2 oy oldin ishini bitirdik. Morimiz tortmayapti, ventilyator ishlasak ham tortmayapti. Xullas, котёл tiqilib turibdi. Buni aytish bo'yicha endi men o'zim tushundimda, u tushuntirolmadi. Usta dedi, котёл ni tozalash kerak. Tozalasangiz ishlaydi, tortadi, shu vaqtgacha ishlab turadimi desak, ishlab turyapti dedi. Shu birdan ishlamay qolishi mumkinmi? Nima bo'lishi desak, yo'q dedi. Ha dedim, котёл ni qachon tozaladingiz oxirgi marta dedim. Bir o'ylanib qoldi, u bir oylardan bo'ldi o'xshaydi. Keyin ha dedim, biza dedim garantiya bersak, mo'r tozalasha yo suv solib berishga garantiya beramiz. Bu uyni egasini ishi, do'stlar. Bu yerlarni kommentariyada aqlli yozadi, trubalarga краска urish kerak edi, bir ish etish kerak edi. Do'stlar, usta bu yerlarga краска urisha yo bu trubalarni утеплитель etib o'rab berishi, mo'ri tozalab berishi, boqni o'rab, boqqa har bir oyda kelib suv solib berib ketishi majbur emas. Agar to'g'ri aytib turgan bo'lsam, ustalar ko'rib turgan bo'lsa, bir layklarni bosib, kommentariyalar yozib qo'yinglar, do'stlar. Shu ishlarni aytib telefon turganlar ham bor bizlar. Xullas, kerak bo'lsa, boqni suvini ham qaraysizlar, котёл ni ham o'raysizlar, котёл xona ham solasizlar, mo'rini ham tozalaysizlar, do'stlar. Bu отопление ni o'tirib taxlab bir yil garantiya berdi degani, yil bo'yi kelib qochigarchilik etib, o't yoqib yo mo'r tozalab, suv solib yotadi degani emas. Endi нормальный tushunchasi bor odam bo'lsa, men nima deb turganimni tushunib turibdi. Bu qiziqish emas, esash emas, boshqasi emas. Просто to'g'ri gapni to'g'ri aytib tushuntirib turibmiz. Mabodo chegaradan chiqqan bo'lsak, alashtirmaysizlar. Просто odamlar harakat etmayacakda, mo'rni tozalamajak, o'ramajak, котёл xona solmajak. Do'stlar, bu narsani hamma gap ishlatishda. Нормальный etib qarab, e'tiborli bo'lib, suvlarni qarab, утеплитель etib, котёл xona solib, mabodo котёл 2-3 kun yonmay qolgan taqdirda ham bir do'nglamaydigan variant etilsa, bu отопление degan narsa ishlayveradi, do'stlar. Bu отопление o'tdi degani o'zi bilan o'zi qizdirib, yoqib yotaveradi degani emas. Esa qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, do'stlar. Bizlarga YouTube kanalimdan hech qanday pul, mablag' tushmaydi. Shuning uchun iloji boricha layklarni bosib, kommentariyalar yozib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Har bir bosgan laykingiz, kommentariyangiz, obunangiz bir odam bossa 10 odamga tarqaladi. Bu tarqalishi uchun bizlarga hech qanday moddiy jihatdan pul tushmaydi. Videoni ko'mir отопление o'tish istagida yurganlar yuborib qo'yasizlar, do'stlar. Xizmatlarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasini Ellikqal'a, Beruniy, To'rtko'l tumanlarida xizmat ko'rsatamiz. Xorazm viloyatining barcha tumanlarida Hazorasp, Karvakacha boramiz, do'stlar. Уже 100 kilometr radiusda ishlaymiz. Undan oryoqqa o'tamiz. Ishimizga 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib taxlab beramiz, do'stlar. 3-4 kun разница si bilan. Xudo xohlasa, bizning keyingi ishimiz ham shu 4 kun o'zida bo'ladi. To'rtko'l bilan Qirg'izobodni yo'lida bo'ladi. Bu joyimiz ham 12-dekabrda ko'rdik. Xudo xohlasa, endi uchorti keldi. Shuni borib, xudo xohlasa, подключ etib, polni yoqib topshiramiz. Esa rahmat hammaga, kimlargadir kerakli bo'lgan ma'lumotlarni ozmi ko'pmi aytdim deb o'ylayman. Ozgina chegaradan chiqqan bo'lsak, alashtirmaysizlar, просто to'g'risini to'g'ri aytib o'tib ketdim. Rahmat hammaga e'tibor uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning uchun 10 yil, 20 yil, 30 yil, 40 yil doktorlikda ishlagan odamga borib bilimdonlik qilsangiz, uka deydi, kasbing nima sani deydi. Novvoyman desangiz, bor noningni yop uka deydi. Bor ishni qil deydi. Haqiqatan shuda. Hozir ichlaringda 50 yil svarshiklik qilib, 70 ga kirib nafaqaga, pensiyaga chiqib, shu yerda o'tirgan odamga man svarshikchilikdan aqllilik qilaydi. Ichida aytadi, domla masalangizni aytsangizchi deydi. Biz svarshikning ishiga aralashishga haqqimiz yo'q. Qassobning ishiga aralashishga haqqimiz yo'q. Qassob bizning ishimizga aralashmas. Hamma o'zini ishini qilsin. Kemada kimdir ko'mir tashiydi, kimdir rolni boshqaradi. Tamom. Rolchi ko'mirga, ko'mirchi rolchiga aralashmas. Hamma o'zini ishini qilib ketsa borib, cho'tki ketadi hayot, zo'r ketadi. Вообще zo'r ketadi. Bizda hozir unaqa aralashib ketib qoldida, aralashib ketib qoldi. Oxiri shu darajaga borib qoldiki, biz musulmonlar аварийный holat deydi buni. U nima desangiz, mehrobda turgan domlaga ham o'zi miyani yorsangiz, operatsiya qilib bitta alif ham chiqmaydiganlar aql o'rgatadigan bo'lib qoldi. Internetdagi ustozlarni gaplariga fikr bildiradiganlar chiqib qoldi.